tadbirkorlar va ishbilarmonlarni O'zbekiston bo'ylab serqatnov xalqaro avtomobil yo'li bo'yi hududlarda joylashgan yer uchastkalarini tayyor biznes loyiha master reja asosida auksion savdosiga chiqarish davom etmoqda. Toshkent viloyati Ohangaron tumani A373 Toshkent O'sh xalqaro avtomobil yo'li bo'yidagi savdo va maishiy xizmat ko'rsatish faoliyatini tashkil etish uchun 60 sotix yer uchastkasining auksion savdolari boshlandi. Shu bilan birga Qoraqalpog'iston Respublikasi, Sirdaryo, Samarqand, Qashqadaryo, Toshkent va Jizzax viloyatlaridan o'tgan xalqaro avtomobil yo'li bo'yi hududlarda joylashgan yer uchastkalari master reja asosida auksion savdolariga chiqarildi. Tadbirkorlar master reja bilan savdoga qo'yilgan xalqaro avtomobil yo'li bo'yi hududlarda joylashgan yer uchastkalarini auksion savdolari orqali sotib oling.